Assalomu alaykum. Olyapsizlar? Tosh yopishtiryapmiz. Bu tosh sementli loyga yopishadi. Keyin chakkiga amalib chiqiladi. Kafelkilar qo'shiladi. Arzon varianti bu. Qopi 30 ming bu. Yopishadi. Yopishgandan keyin chakki tozalanadi. Lak uriladi, lak. Lak qoradan oddiydan. Chak qilyapsizmi? Zo'r qilibsiz-a? Qo'y. Kichkina bola ham qilib beradi buni, laki bilan buni qorasini. Ha. Aferin. Bugün 2 ta aferin aldınız. Bak ne? Olyapsizmi? Ha. Zo'r bo'pti. Yaxshi. Sement, qum, suv, kafelkili, tosh. Toshni ho'llab turib, suv sepib turib, yopishtirib, chakini qo'yaralarni to'ldirib turib, ha? Shu bilan oddiy oq lak 35 ming, bu qora lak 30 mingmikan, anaqa. Ikkita kichkina bo'ldi. Mehrdan ko'proq. Ha, mehrdan ikkita qo'shib beradi. Shu qilsa bo'laveradi. Oldi orqaga 5 qopdan oshiqroq ketdi. Tosh. Qopi 30 mingdan. Bo'ldi mana.